Selamun aleyküm anneciğimle. Sizle bilen bugünkü video yorulukumuz ders kıldırış cereyanı hakkıdır. Hemeyle onasla, boleyle mektepki çıkan, kopunçı bana, adi bana, hanedandaki ders kıldırış cereyanı edibirim. Mektepten keldiyle, bole ovqatlanadi, bir pas damoladi, dersge oturdiyle. Onası aldıda oturupdi, bole yazışı boşlar. Ona dikkat kılıp, qarab o'tiradi. Birinchi xatodan uje bolaga baqirishni boshlaysizlar. Nimaga yo xato yozding? Nimaga chetdan yozding? O'rtaroqdan yoz yoki mana buni qo'shib yozding. Nimaga bo'yading? Boshqatdan yoz, yirtamiz, boshqatdan yozasan. Nimaga atidan qilyapsanmi? Men nervimga tegyapsanmi? Mana shunaqa baqir chaqirlar. Keyin bola yig'laydi, konechno, yig'i-sig'i. 15 minutda qabulinadigan dars 1 soat, 1 yarim soatga cho'ziladi. Çünkü bu uje kruk bo'lib ketadi. Bola hayajonlanganda, stresdan yana diqqatini jamlolmaydi, yana xato qilishni boshlaydi, ona battar baqiradi, shunaqa qilib bu aylanaveradi. Mana mana shu tipichniklarni xatoyinglar, ko'p onalar dars qildirish bolalarga ham, onalarga ham dars uje sizlarda mucheniye, ispitaniye, anu qiynalish, qanaqadir asabiylashish, yomon xotiralar bilan muhrlangan. Kelinglar shuni xatoyilan to'g'rilanglar. Dars avvalambor bolaga ham, onaga ham bir o'zi hammalarni mana aytaman, qaynana qaynatalisizlar, keldik ketdi, bir xil qo'g'otda oila o'lsin, ajilla bilan turasizlar, yoki kam deb xonada, xonadonda bitta farzandingiz kam, bizda kutser farzand oila o'zbeklarda 4ta, 5ta bolalar bor. Boshqa bolaga ham vaqt ajratishingiz kerak, yoki uyingizda ishingiz qaynaydi. O'zi 7-sinf sinfni shu bolalar bilan vaqt o'tkazadigan payt bu dars qildirish jarayoni. Undan tashqari sizlar bola bilan baribir ham o'tirib, unda o'ynamasizlar, o'tirib boshqa kinoga tushmasizlar yoki kim bolaga boshqa paytda vaqt ajratmaysizlar. Shu dars paytida kelinglar shuni bola bilan oringlardagi munosabatni buzmanglar-da. Yaxshi munosabatda dars qildiringlar. Birinchi mana maslahatim, har doim bolani anaqasidan kamchilik qidirmanglar, xatosini. Voy, men bitta noto'g'ri yozdim, voy, men bola yoz bo'lgandiki, uni siz to'g'ri yozganlarini ko'ring. Voy, men bu so'zni shunaqa chiroyli yozibsan, shunaqa xatosiz yozibsan. Voy, molodets, umnichka. Voy, men buni ham rosa yaxshi yozibsan. Siz faqat udachalarini ko'ring. O'sha boladagi yutuqlarini ko'ra oling. Xatosini emas. Agar bolangizga hadib kamchiligini, xatosini aytib baqiraversangiz, o'ziga ishonch pasayib ketadi. Ertaga qila oladigan narsasini ham qila olmaydi. Hozir gap eshitaman. Hozir oyim baqiralar deydi, to'g'ri yozayotgan narsasi ham xato bo'lib ketadi. O'shaning uchun sizlar faqat udachasini ko'rasizlar, maqtaysizlar. Mana 100 ta maqtab, bitta keyin xatosini aytsangiz, o'sha bola o'sha xatoni ham qilmaslikka harakat qiladi. Onasidan maqtov eshitish uchun to'g'ri yozishga harakat qiladi. Agar sizlar xatosini aytaversangiz, bola bu yerdan kiradi, bu yerdan chiqib ketadi, o'sha kelani ham inobatga olmaydi. Mana bu birinchi maslahatim. Ikkinchisi, bolaga dars paytida quchoqlab, mehringizni berib o'pinglar. Bola sizdan energiya oladi, qila olmaydigan narsasini ham qiladi. Tushundinglar, mana bu ikkinchi maslahat. Uchinchi maslahat, choyni bilan choy yaxshilab choy damlaylar, iloji bo'lsa tinchlantiradigan o'sha miyata solinglar, shalfey tinchlantiradigan choy damlab olib oldida o'tiring. Vaqt ko'proq ajratinglar. Sizlar 10 minut ajratasizlar-da, bilasizlar o'sha narsa 1 soat cho'zilishini. Ninaning uchida o'tirgandek o'tirasizlar, voy, anta ovqatim guruchim solishim kerak, voy, adasi ishdan kelali hozir anun qilib qo'yishim kerak. Voy, men mingta xayolinglarda ish. I bolani shoshirasizlar. Tez bo'l, ovqat qilishim kerak. Tez bo'l, anti ishlarim qolib ketdi deb. O'shaning uchun sizlar 10 minut emas, 1 soat mo'l. 10 minutlik narsaga 1 soat mo'ljallanglar-da. Bemalol, xotirjam, o'zingizni birinchi tinchlanib olinglar. Bolani ham shoshirmanglar. Sizlarga o'sha o'yin orqali bolaga tushuntirib, tushunmaganini interaktiv o'yinlar orqali qiziqtiradigan qanaqadir grafiklar yozib, chizib ko'rsatib berasizlar. Qanaqadir bolaga qiziqtirib o'tinglar o'sha darsni. Mana keyin bola qachon qiynaladi? Asosan 1-sinfda. Chunki u bog'cha yoshidan o'tib maktabga chiqdi. Bog'chada bunaqa ответственность narsalar bo'lmagan. O'yin orqali o'ynab, xohlaganini qilib katta bo'ldi bog'chada. Endi maktabga chiqdi. Endi unga uje dars qilish, yodlash, ertasi kun borib javob berish bu narsalarga ko'nikguncha adaptatsion period bor. Sizlar baribir ham yordam berasizlar buni paytda darsini tushunmaganini tushuntirasizlar. Birgalashib dars qilasizlar. Shu 1-sinf sal qiyinroq bo'ladi. Agar mana shu 1-sinfdan sizlar dars qildirish
jarayonini bolalarga o'yinlar orqali quvnoq qilib o'tkazsanglar, keyin sizlar oldida o'tirmasanglar ham bola o'zi shu darslarni oson o'zlashtirib ketadi. Keyin qachon bola masalan gimnaziya qiyin сложный maktabli berib qo'ydinglar yoki o'zbekcha xonadonda o'sgan o'zbek bog'chida bo'lganda birdan ruscha maktabga berib qo'ydinglar. Ruscha maktabga borganda ham bola qiynaladi. O'shaning uchun sizlar ruscha maktabga bormoqchimisizlar? Bolani yo uyda ruschada gaplashinglar, yo bog'chasini ruschaga beringlar. Yoki hatto bir yil podgotovitelniy kurslarga olib borib, pochimochkalarga olib borib, ruschaga tayyorlanglar bolalarni. Birdan ruscha bersanglar ham qiynalib qoladi. Raz ruschani qiynalyaptimi, diplom yaptimi, bolani qiynamanglar, o'zbek sinfiga olinglar. Men shu narsalarni aytmoqchiman. Ha, keyin boshda bola juda ham anaqa bo'ladi. Nima dedi? Rossiyani nimadan boshlashni bilmaydi. Birinchi sinfga chiqqan bolalarni sizlar checklist qilib berasizlar. Checklist. Birinchisi hamma chalg'itadigan narsalarni yo'qotish. Chalg'ituvchi narsalarni yo'qotish. Gadjetlar. Telefon, televizor, hammasini o'chirasizlar. Bolani ko'zini oldan yo'qotasizlar. O'yinchoq bormi? Bolani nima fikrini chalg'itadigan narsalarni yo'qotish. Ikkinchisi, kundaligini olish, kundaligini och. Kundalikni och. Uchinchisi, o'sha predmet, masalan, ruski yozikmi? O'sha predmet bo'yicha kitobni olish, predmet bo'yicha kitobni olish. Predmet bo'yicha daftar olish, ruchka, nima kerak bo'lsa hammasini tayyorlab olsin. Mana mana shu narsani birinchi sinf o'tib o'rgatsanglar, o'zi sekin o'rganadi. Mana checklist qilib berasizlar. Chalg'ituvchi narsalarni yo'qotish, ptichka, kundalikni ochib, birinchi dars nimaligi, predmet o'sha predmet bo'yicha kitob olasizlar, predmet bo'yicha daftar olasizlar, ruchka hammasini tayyorlab oladi. Mana mana shu checklist qilib bersanglar, birinchi sinf o'quvchisi sekin-sekin siz yo'g'ingizda ham mana shu narsa bo'yicha algoritm bo'yicha уже nima kerak, nimalar kerak dars qilish uchun. Rysovaniye ders bo'lsa, o'sha albomini, kraska, rangli qalam, o'chirg'ich nima kerak bo'lsa, o'shalarni tayyorlab oladi. Bola dars qotgan paytda televizor, gadjet, qanaqadir planshet, bolani fikrini chalg'ituvchi hamma narsalarni o'chirasizlar. Yo'qotasizlar. Bola ko'p chalg'iydi. Keyin mana mana shu narsalarni aytib o'tmoqchi edim. Yana savollaringiz bo'lsa, beringlar. Qaysi temalar sizlarga qiziq bo'lsa, men qo'limdan kelgancha harakat qilaman. Endi keyingi videorolikimiz nutq kamchiligi bo'yicha ZRR, ya'ni zadeshka rechevoy razvitsiya, zadeshka psixorechevoy razvitsiya bo'yicha bo'ladi.